hazır çıxamız. Ana qurbunay terişli geldi. Assalamu alaikum aziz dostlarım. Hazır biz qurbunay terişi geldik. Mana uylari chiroyli qilib qo'ygan hamma joyda. Chiroyli. Ajoyib joylar. Hamma odamlar kelib, mana mashinalarda kelib. Mana shu yerda qurbunay terib, tergan qurbunoyiga pul to'lab ketaveradi. Mana chelak berar ekan. Hammamizga chelak berar ekan. Yana bitta olaym? Ha? Ketib. Thank you so much. Ha, boshqacha hammasini o'lchab, o'lchab berishar ekanda, pulni to'lab ketaverar ekan. Mashat o'lchanar ekan. Chiroyli qilib qo'ygan. Ana yerlar. Maska taqmasa yo'q shekilli. Odamlar maska taqmayapti shekilli, ha? Ha, maska kerak emas ekan. Hech kimda maska yo'q. Bu ko'lni olib olgan. Mana dalalar, hoslarga dalalar ko'rsataman. Qurpunoy. Mana 60-chi gradga ekan. Mana qurpunoylar qarang, tagida kilenkasi bor ekan. Ana nur, qani terdingmi? Voy! Ana nur teribdi. Voy, malajik. Qizilini faqat ter. Kichkinani olma. Kattasini olar asan. Kattalarini. Kattasini ol. Aha, ana nur teribdi. Ana mana shu Tabi deb qo'yadi mana. Mana. Mana Nurga. Mana. Mana qurpunoylar. Mazasi ham zo'r bo'lsa kerak, ya Nur. Yeb ko'r, yemayapti. Voy, zaryadim yo'q ekan, qo'yib qo'ymabman o'g'lim. Telefoningni berib tur. Video qilib olay. Chiroyli qilib video qilib ber. Mana katta katta. Mana Nurga berdik. Mana bu ham Nurga. Va, bittasini yeb qo'y, hali bitta yeb qo'ying. Yemayapti-da, biz ro'zamiz. Yo'q. Odamlar. Odamlar ko'p ekan bugun. Mana qurpunoylarimni ko'ringlar mana. Qurpunoylar terdik rosa. Shu savatni sotib olamiz, keyin u yoqqa borib o'lchab olib ketamiz. Mana. Mazasi zo'r, lekin yedik, hozir yemaymanda. Nur yemayapti. Mana. Ye, osanim. Yana teramiz, kel bu yoqqa, mana qizillarni teramiz. Mana. Mana nur qara. Mana qurpunoylar. Mama qara, nur. Mana top toza, kiri yo'q. Mana Nurga. Mama qara.
¿Qué es eso? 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 ¿Qué es Mana, kulpunalar. Juda ham chiroyli. Xohlagancha terib olsa bo'ladi bu yerda. Kulpunalarni. Yey tortib olib ketaverasiz. Endi salqinmatroq bo'lsa kerak-ku. Mana sharoitlar zo'r. Odamlar bemalol terib, o'ynab, kulib yuribdi mana. Bolalar. Uncha yeyishmayapti mana. Nur yemayapti uncha. Zo'rga yegizdim. Zo'rga yegizdim. Qizil basra vaqti. Nur qizil qizil. Qizil non. Qizilmas ekan uni. Mamta bu yerda kattaroq bor. Mana nur. Mana ishla. Mana ikkita chelakni olib ketyapmiz. Mana buni o'lchab olib ketamiz. And lastly, 15
But we just pay for Friday, $80. Alright, we got a 3098 phone number? Yes. Alright, you guys have a great day. Thank you so much. That's good. Well done. Great. I have to cook. Mana maktablar bo'sh turibdi. O'quvchilar yo'q. Ular juda ham chiroyli qurilgan. Mana o'tini o'rayveribdi. Bitta yangi qurilishlar ekan, yangi uylar. Mana shu uylar 350 mingdan ekan. Yangi qurilgan uylar ekan. Endi bular ham uy qimmatroq bo'lsa kerak, bular yeri bor bular. 400 ming, 500 ming bo'lsa kerak shu uylar. Mana devorlar umuman bo'lmaydi. Devorlar bo'lmaydi bitta. Talina.